Alloh subhanahu taolaga hamdlar bo'lsin. Hoji akalar, mana biz ravzaga kirib chiqdik. Ukalarimiz savol beryapti. Ravza nima u? Qayerga kirdik? Qayerda namoz o'qidik deyapti. Alloh taolaga hamdlar bo'lsin, mana peshin namozini farzini ravzada sharifda o'qishlikka muvaffaq bo'ldik. Bu Allohning fazli. Bu har kimga nasib qilmaydi. Ya'ni farz ibodatini ayni o'sha o'rinda, o'sha muborak makonda. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zi sizlarga bashorat bergan. Ma baynal bayti va minbari. Meni uyim bilan minbarimda o'rtasi. Ya'ni ko'rsatdim o'sha minbar. O'sha yer min riyobul jannat. Jannat bog'laridan bir bog' degan. O'zi jannat degan nima degan? Tarjimasi bilasizlar? Jannat nima degan aka? Bilasiz? Jannat degan bog' degan. Bog' degan. Bog'. Riyol degani bog'cha degan. Jannatdan bir bo'lakcha degan. Boshqa bir hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam agar sizlar jannat bog'laridan bir o'tsanglar, bir bosqich qilib o'tinglar, bir kalla qilib o'tinglar dedi. Qil so'ralindi, ya Rasululloh, va ma riyobul jannat? Jannat bog'laridan bir bog' nima bu dedi. Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, hilaqu zikr, zikr halqalari. Ya'ni Alloh va Rasulini eslab o'tiriladigan halqalar jannat bog'laridan bir bog' dedi. Demek nima ekan? Bir bog' ekan. Bog'lardan bir bog'cha. Jannat bog'laridan bir bog'cha. Bu haqida juda ko'p so'zlar bor. Ba'zi o'rinlarda o'sha o'rinlar jannatga almashtirib beriladi degan. U yerda qilinadigan duolar ijobat bo'ladi degan. Asosan u yerlarda ilm majlislari, zikr halqalari o'sha yerda nima bo'lgan? O'sha yerda bo'lgan. Shuning uchun Alloh subhanahu taolodan so'rab jannat bog'laridan, ya'ni haqiqiy bir bog'larni ham ko'rishga muvaffaq qilishligini so'raydi. Chunki bu joylar bir muborak joylar, muborak o'rinlar.